amallaridan o'zi aslan. Tushundingmi? Endi qasr namozini tushunib oldik demak. 4 rakatlik farz namozi qasr bo'lar ekan, qolgan 2 rakatlik, 3 rakatlik, qolgan 4 rakatlik sunnat namozlari to'liq o'qilaveradi. Tushundingmi? Endi bu joyda o'zimiz yashab turgan joylarda 5 mahal namozga azon chaqiradi, to'g'rimi? 5 mahal namozga azon chaqiradi. Makka mukarrama, Madina Munawvara shahrida 6-mahalga ham azon chaqiriladi. Bu qaysi namoz edi? Tahajjud. Tahajjud namoziga ham azon chaqiriladi. Bomdod namozidan 1 soat 20 minut oldin tahajjudga azon chaqiriladi. Tushundingmi? Ya'ni siz ertalab sahar chiqdingiz, misol uchun soat 3larda chiqdingiz yoki 2larda chiqdingiz. Borib salovat aytib, chiroyli holatda o'tirsak, soat 5:20larda azon chaqiradi. 5:20, 5:17, 18larda bomdod namozi uchun chaqiradi. Azon saharda endi xuftondan keyin azon chaqirdi. Siz o'ylashingiz mumkin, bomdod vaqtida. Tahajjud vaqtida tahajjud azonni eshitib turib, ha, demak bomdod vaqti bo'pti deb turib, bomdodni namozni o'qishib, uxlashib qolyapti. Bomdod vaqti kirmay turib, bomdod namozini xonada o'qishib olyapti-da, uxlashib qolyapti. Nafl namozlarni o'qib bo'lgandan keyin bomdod vaqtigacha namozni azon chaqiryapti deb xotirjam tahajjudni o'qib, Qur'on o'qiydiganlar Qur'on